Hoshim aka. Assalomu alaykum. Narxlar bomba bo'ladi aka bugun. Ishonavering. Obunachilar shunday o'zlari ochilib qoladi. Kommentariyani otangga rahmat yozib qo'yishsin. И подписка bosishdi, layk bosishni unutishmasin aka. Xudo xohlasa bozordan 1 million 500 ming arzon bo'lmasa aytishaveradi aka. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shuhrat O'z kanalimiz obunachilari, mana bunaqa buqash qozlari. Mana bugun biz Namangan viloyat, To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar va оптом chilar yig'ilgan qishloq, Saroy qishlog'idan o'sha mashhur Doniyorbek akamizni qo'ralariga yetib kelganmiz. Doniyorbek akamizda buqalar bor ekan. Bu qani bugungi videomizni boshladik. Kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosib ketamiz. Assalomu alaykum, Doniyorbek aka, siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ha. Shu buqalarni ham zo'rdan olib kelibsiz, Doniyor aka. Xudo xohlasa hammasiga baho variant. Sabr счётdan yemga tayyor edan. Sabr счётdan ko'rsatib o'tamiz. O'sha buqalarni o'sha yemga tayyor variantidan olasiz, yemlayverasiz. Qirg'iziston порода. Qirg'iziston порода shvetidan. Oq quloq, stakan tuyoq. Stakan tuyoq. Oyoqlari ham o'sha polvonidan. Sutga to'ygan o'ta zo'r buqalar. Uka, bularni kuragi chiqmagan hali. Kuraklar chiqmagan. Hali yosh buzoqlar. O'sha oyog'i bilan dumoqidan so'ragan akalar uchun. Qirg'iziston buqalarini ko'rsating deyisha turadi mana. Polvonidan. Qaysi tomondan boshlaymiz, Doniyor aka? Qaysi tomondan ichimdagidan ketaylikmi, uka? Bo'ldi, boshladik. Kichkina emas endi sal boshidagilarga nisbatan. Boshlaylar nisbatan. Uka. Bo'yi 1.16 chiqyapti, 15. Bular 1.15 ga olishaveradi. Oyoqlar polvonidan. 16 million, 15 yarim emas, 15 million so'm kami bor, uka. 15 million so'm kam bor. Kami bor. Sirla kelishtirib beramiz, uka. Ikkinchisi qorasidan, tim qora. Polvonidan. Qarasizlar, so'rag'anlar, uka. Buni ham bo'yi 1.15 chiqyapti, 14 ga olishaveradi, uka. Narx nechi pul deysiz? O'zini tortib turibdi-da. Uni qarang, orqalarini kengaydi. Shu xo'rasidan qonlari ham chiqyotibdi akalar ana. Vallahi xudo xohlasa o'ta zo'r, uka. Buni narxi 15 million 600 ming so'm kami bor, uka. 15 yarim kam bor ekanda. 15 yarim kami bor, uka. Kelishtirib beraveramiz. Keyingisi, uka, Eston. Eston variantidan. Uzunligi ham o'ta uzun, uka. Kelishtirib. Oyoqlari o'sha polvonidan. Shurojon, buni bo'yi 1.17 chiqyapti, uka. Bo'ylari 1.17. Ha. Narxi Narxi qancha deysiz? uka 16 million so'm ozgina kami bor. 16 million so'm ozgina kam bor. Kami bor, uka. Keyingisi. To'rtinchisi. Bu ham ola порода. Bu ham suyagi buzuq, hali yosh narsa. Yashila. Yedishlari, sog'lig'i xudo xohlasa zo'r, uka, sinab oldim. Arqon nuqtalari bonus. Arqon nuqtali bonus. Доставка si qayergacha buni? Uka. Vodiy bo'yicha o'ylashmasin. Vodiy bo'yicha 2 soatda yetib boradi, vodiy bo'yicha. Qolgan yerlarga xudo xohlasa yetkazib beramiz kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Xo'p, bo'yi, uka, 1.18 ga olishaveradi. Bo'ylari 1.18. 1.18. 16 million 400 ming so'm kamini. 16 million 400 ming so'm. Kamini qilib beramiz, uka. Keyingi shved. Eng shvetidan. Oq tumshuq, oq quloq, stakan tuyoq. Shved. Shved. Stakan tuyoq. Uni ham bo'yini, uka, 1.16 ga olishsin. 1.16 ga olishdi. Ha, 1.16 ga olishsin. Narxi, uka, 16 million 600 ming so'm. Kamini qilib beraveraman, uka. Shuni 16 million 400 kam bersangiz nima bo'ladi, Doniyor aka? 16 million 400 ga hisob chiqmay qoladi. Telefon qilsin, uka. Telefon qilishdan xayri bor. Chiroyli qilib. Beraman, uka. Kelishtirib beraman. Muammosi yo'q, uka, uni. Mana, uka. Сразу. 1.22 chiqyapti. Yemlar sho'radi. Olishaveradi, uka. 1.20 ga. 1.20 ga bo'ylari. Ha. Narxi, uka. Nechi pul narxi? 800 ming so'm kamini. 16 million 800 ming so'm xayri bor. Beraman. Mana, uka. Keyingi sana govdali. Shu oq oyoq, oq dumidan so'ragan akalar uchun. Oq tumshuq, O'ta chiroyli narsa. polvonidan. Shurojon, buni bo'yi, uka, 1.24 chiqyapti. 1.24 bo'ylari ham. Ha. Narxi, uka. Buni Shurojon o'zingizdan bozorlarga. Bozorni ko'ryapmiz. Bozorda mana oldik. 25 million kami bor. 25 million, 24 kami bor deyishyapti. To'g'risi gapda. Ha, kecha bozorda ham qo'ydik. Yo'q, 24, 23, 22, 21 ham yo'q, uka. Mana 19 million 500 ming so'mga kamini qilib beraman. 19 million 500 ming so'm. Kamini qilib beraman, chiroyli qilib. Bozorda arzon bo'lyapti akalar. Aytdim videoni boshida. Bozordan 1 million 500 ming arzon bo'lmasa aytishaveradi uka. Keyin shved qara. Bunisini kurak yoryapti. Kurak yoryapti. Hozirgi holatda kurak yoryapti, kurak chiqaryapti. Buni bo'yini 125 ga olishaveradi uka. Ular 125 ga. 125 balanti, 125 ga olishaversin. O'ta Mol polvonidan, o'ta zo'r narsa. orqa boshlari ham o'sha pachkasidan. Oldi gardanlarni ham ko'rsating, o'ta dahshat. Oldidan. Buni ham narxini 20 million demayman uka. 19 million 800 ming kamini qilib beraman. 19 million 800 ming so'm hayra bor. Ikkalasini bir joyga olaman degan akalar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa. Uka, Jufiga qancha? 19 million 500 ming so'm chiroylab kamini qilib 19 million 500 ming so'mdan hayra bor. Hayra bor uka. Akalar narxlar arzon bo'lyapti. Mana shu o'zimiz ham boqyapmiz, mana shu Doniyor akamiz bor. Bu qola o'sha вообще zo'r. Saroy xalqi ana shu Doniyor akadan olib boqishadi o'zlari ham. Olib boqqanlar biladi buni. Shuhratjon, 8 tasini bir yerga bitta narx aytaman uka. Qancha deysiz? 16,5, 16 million unaqa emas uka. 15 million 800 dan olsin. 15 million 800 dan. 8 tasini bir joyga. Chiroyli qilib kamini qilib beraman. Доставка sidan Toshkentgacha yetkazib beraman. Doniyor aka telefon qilib baraka bo'lgandan keyin mana shu Shuhrat uzdan ko'rdim deyishsa, barakadan keyin 200 ming so'm o'tib berasiz, bo'ladimi? 200 ming so'm o'tib beraman. Barakadan keyin mana 200 ming so'm o'tib beriladi. Shuhrat uzdan ko'rdim desalaring. Xudo old tomonidan ham bir ko'rsatib o'taman. Shu oq tumshuq variantidan. Akalar video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalga like bosib, obuna bo'lish tugmasini bosib ketamiz.